Bizada suv tekan narxda off-road mashina so'raganlarga razdatkali klirensini ko'rasizlar, ramaga yig'ilgan. O'sha paytdagi haqiqiy injenerlar tomonidan ishlab chiqarilgan mashina. Men buni Emelga ham o'xshatdim. Klirensi vashi baland. Любой joyda toqqa boqqa ketaverasizlar. Yangi motor, yangi korobka qo'ydirib qo'ygan ekanlar. Razdatkasida $200 ishi bor. Hozir zaril bo'lgani uchun sotyapman-da. XT balonlarda klirensini ko'rasizlar, kattaligini. Ham yo'dan upravleniya qilsanglar bo'ladi. Mana 2 ta balon, 4 ta balon, 4 ta balonni o'zi kuchlilashtirib, hop, avtomat korobka, monitor, video registrator, Magic pult, hamma narsasi bor. Orqa salonlari ham keng. Ovga, off-roadga qiziqib yurganlarga videolarni ko'rgan bo'lsanglar, shu klublarga qo'shilib olaman deganlarga, mana sizlarga bundan zo'r variant yo'q bu narxda. 8900 ga berib oramiz bor yo'g'i qoyilmisizlar. 2 ta joyda kraskasi bor, lekin qirilganiga septirgan.